Yaxshimisan, bolam? Shahlo Ahmedovaga. Yo'q, otaxon, Shahlo Ahmedova degan ko'cha yo'q lekin. Yo'q, Shahlo Ahmedovani uyiga. Yomon qo'shiq aytadi-da. Avayla, avayla, sevgimni avayla. Ota, ota, siz bu состояние da Shahlo Ahmedovani emas, Mavluda Asalxo'jayevani uyiga boring, xo'pmi? Qarib qo'yilmagan choli. Uf, nima sasyapti? Kalotkani hidimi? Uf. Ye! Alo, gulim, eshityapsizmi? A, siz uchun hamma narsaga tayyorman. A, ozgina shofyorim kech qoluvdi-da, o'shanga kech qolib ketdim. Hozir boraman, jonim. Beparasat, buni sasiga eshak tuyog'ini peshonamdan o, tugagan kalotkani hidi kelyapti menga. Xo'p, bo'ladi, poponim. Men ham seni yaxshi ko'raman. Bo'pti, xo'p. Брат, hozir gaplashdim, mana shu sevgan qizim. Shuni sinab bering, uylanaman. Jon uka, birinchi o'zingni sinash kerak ekan. Ya aqling ya bag'ling emassan. Erkak kishi ham ayol kishiga shundan cho'qinadimi? San erkak bo'lgin. Брат, mana shu yerda to'xtang, tushaman mana shu yerga. Брат, aloqadamiz. Ye onangni. Puling ham kerak emas, jon uka, aloqa paloqani yig'ishtir. O'zingga o'xshaganlar bilan aloqa qilib yuraver. Bo'pti, yo'qol. Sharmanda. Aka, qayerga ekan? Ovozingni o'chirib, to'g'riga hayda. Puldan muammo yo'q. Na. Ye, onasini emsini, hamma ko'chada biznesmen, lekin taksida yuradi. Ye. Men kimligimni bilasanmi? Вообще qiziq emas kimligingiz, tushundingizmi? Kimsiz? Mani Qodir Yaponskiy deyishadi. Voy, onasini emsin, shunaqa gaplar qaydan keladi? Navbat navbatda asabimni buzishmagin, jinni qilib qo'yapsan. Taksi bo'lmay men o'lay. Hozir bir deganda mashinani orqasiga o'tib, hozir tailandskiy qilib qo'yaman. Uka, asabga tegma. Bir deganda shahardan yo'q qilib qo'yaman. Yo'qqa, yo'qqa, jon uka, o'zi kim yo'q qilar ekan deb yuribman. Ash qizil tugma seni qo'lingdagi, bitta bos, portillab ketaylik. Uka, tugaysanlarmi? Yandex qilmay men o'lay. Mana pul, benzin bilan мойка ga yuvib, maza qilib, kayf qilib yurgin. Mana mashinani kaliti, bo'shasa lakatcha tashlasang, olib kelaman mashinamni. Qaytib Yandex qilsam, buldoq itib o'lay, mana yerda osilib turadigan. O'zimni yugurib qiynab o'ldiraman.